al-adiyat zabha degan. Otni yugurib pishnashiga Alloh taolo qasam ichyapti. Bir savol. Ot mana shunaqa jon kuydirib yugurib pishnab chopadi. Shunchaki yugurmaydi, yugurganda sifatini qarang. Dobih deyapti, nafasi tiqilgiday bo'lib yuguradi. Bir savol. Ot uchun bu yugurish nimaga kerak? Chunki bir bog' somon bergan egasi bor. Shu egasining haqqini ado qilish kerak. Bir bog' somon bergan bor yo'q unga. Shu qoridan to'yg'izgan. Ana shu uchun buni yugurishini ixlosini qarang, otni Alloh qanday sifatlayapti? Al-adiyat dobha pishlab yuguryapti. Endi iymon keltirgan odam Alloh yo'liga chiqqandagi yugurishini qarang. Bir qadam oldinga, ikki qadam orqaga tashlaydi. Insonning Allohga bo'lgan muomalasini qarang, otning egasiga bo'lgan muomalasini qarang. Ot yugurib pishnab chopyapti egasi uchun. Nima qildi egasi unga? Bir bog' somon bergan. O'shani ham 10 barobar qilib ustidan urib savalagan. Biror otni ko'rdingizmi-ki, nimaga meni urasan degan ot bormi? Yo meni bir qamchi savalaganing uchun endi yugurmayman degan ot bormi? Yo'q. Lekin inson indan inson, albatta inson Alloh qasamchi aytibdiki, Robbisiga kelganda insongina shunaqa nonko'rlik qiladi. Bir marta bir musibat ozgina tegib ketsa unga hariga voy-voylagan akrom akumulloh itga o'xshab faqat shu musibat berganidagina eslaydi. Bir Alloh ne'mat berganini eslamaydi. Lekin ot ana shu egasiga bo'lgan vafodorligini Alloh misol qilyapti. Pishnab chopishidagi ixlosni qarang unga. Falmuriyati qodaha degan oyog'ini shu darajada zarba bilan yerga urib chaqmoq chiqargandek qilib yugurishini qarang, otga nima zaril buncha yugurib, oyog'ini yerga urib chaqmoq chiqarib yugurish. Chunki shu bir bog' somon bergan egasi turibdi ustida uni. Falmughirati subha ertalabdan uxlamasdan tur deganda egasi turib, jangga kirib, ustiga egasini mindirib jangga kirgan otga nima zaril? Chunki shu bir bog' somon bergan egasi bor. Ammo inson va kanal insonu aksaru shay'in jadala eng ko'p talashadigan inson ana shu rizq beradigan, ne'mat beradigan Robbisini tongga turib mana ibodat qilgan degan ibodatiga ana dangasalik qiladi. Ana shunga Alloh qasam ichyaptiki, inson shunaqa faqat. Innal insana li robbihi lakanud. Fa'asar nabihi naqa'arigan. Changitib yerda yugurayotgan otga qasam deyapti. Yugurganda yerlarda changitib yugurayotgan otga qasam. Insonni qarang, Alloh yo'lida ozgina tuproq kechib qolsa, qo'ygan g'oyalaridan qaytaveryapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, ilm yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, hijrat yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, jihat yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechganligi uchun hamma yog'im tuproq bo'lib ketdi deb qaytib yoryapti. Otni changni qo'zitib chopishligini qarang. Holbuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh yo'lida ozgina tuproq kechishlikni mukofotini nima deganlar? Man ighbarrat qadamahu fi sabilillah fatamassahun nar. Alloh yo'lida ozgina oyog'i tuproqqa bilangan insonning oyog'iga jahannam olovi tegmaydi hech qachon degan. Alloh yo'lida ilm uchun, hijrat uchun deb chiqib, jihad uchun deb chiqib, ozgina tuproq kechsa inson, bu tuproq kechgan oyoqqa jahannam olovi yetmaydi degan. Lekin otga nima mukofot berilgan? Hech qanday mukofotsiz, faqat shu egasining haqqini ado qilishligi uchun tuproqni qo'zitib, ertalablardan chopib egasiga vafo qiladi. Mana bu ma'noni sahobalar tushunib yetardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu an xalifa edilar, boshliq. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rumga g'azotga Usoma ibn Zaydni amir qilib ketganlar. Askarlarga Usoma amir deb ketganlar. Abu Bakr xalifa, Usoma esa askarlarga amir degandi. Usoma ibn Zaydni amirligida Abu Bakr qoldirdi. 17 yosh bola edi Usoma. 17 yosh bola Abu Bakr xalifa, yo'q, Rasululloh qoldirganmi? Ana shu bolani qoldiramiz, amir qilamiz dedi. Usoma ibn Zayd Rum imperiyasiga urush qilgan askarga amir edi.
ot üstünde turardı. Abu Bakr radıyallahu anh yerde turardı, ayağı tuproqda. Usama radıyallahu anh hicaret bulup, ya halifatı Resulullah, siz Resulullah'ın halifesi, düşemem ben Allah'a kesem, ben düşemem, siz mi nasıl şu ot kediyen? Ben tuproq keçemem diyen. Abu Bakr dedi, kazam ham içmeysen, düşmeysen hem deydi. Beni ayağım tuproqqa beyleniş gerek Allah yolunda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meniş hadisini aytadılar. Allah yolunda tuproqqa bilengen kademge cehennem alavu tegmeydi digerler. Sen turasan at üstüde, men tuproq keçemem deydi. Halife bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halifesi. Piyoda yürgen, Usame ibn Zeyd at üstüdeydi. Nahot insan mana shu hayvonchalik bo'la olmaydi, otchalik. Favasat nabihi jam'a deganini qarang. Jangning o'rtasiga egasi shu ustida turganligi uchun qo'rqmasdan, hayiqmasdan, hamma yoq qilich, nayza, bu o'tgan zamondagi urushlarni ko'rgan odam yaxshi biladi bu narsada qancha-qancha otlar jarohatlanib, oyoqlari chopilib, odatda dushmanlar otga hujum qilgan. Chunki otliq eng katta ziyon yetkazadigan hujumchi bo'ladi. Shuning uchun dushmanlar birinchi o'rinda otni oyog'ini chopishga harakat qilgan. Lekin ot qaytmaydi shunda ham. Oldida ko'radi otlar oyog'i chopilayotganligini, lekin dushmanning markaziga egasini olib berib qo'yadi, olib ana shuni eltib qo'yadi. Nimaga? Shu egasi chunki ustida turgan egasi unga bir bog' somon bergan. Yoki bir paqir loyqa suv bergan. Yoki bir axlatga botgan shu og'ilxonasini yasab bergan. Ana shu uchun vazifasini ado qiladi. Egasini jangning markaziga qo'rqmasdan, hayiqmasdan, dovdiramasdan olib borib qo'yadi. Endi inson yuqorida aytganimizdek, bir qadam oldinga tashlasa, ikki qadam orqaga tashlaydi. Alloh yo'liga deyilsa, 10 marta fikr qilib bir qarorga kela olmaydi. Alloh uchun deyilsa, 10 oy o'ylab bir qarorga kela olmaydi. Mana shu otchalik shijoat, otchalik vafo yo'q insonda. Yana musibat kelganda keyin haqiqiy basharasi ochiladi inson. Kanut ekanligi ana shunda ko'rinadi. Yazkurul masoib musibatlarini sanay boshlaydi. Va yansan ni'am Alloh bergan ne'matlarni unuta boshlaydi. Tabiatda xohlagan hayvoningizni misol qiling, mana shu xislati yo'q unda. Faqat ana shu oddiy odam bo'lgan odamlarda bor, insoniylikdan bandalikka ko'tarilolmagan odamlardagina bor bu xislat. Hatto shu darajaga bordiki, odam bu gapirayotgan gaplaridan odamlarda inson bir yoqa ushlaydi, Alloh taolo oyatda aytgandek takadus samovat yatafattarna minhu va tanshaqul ardu va tahirrul jibalu hatta osmonlar bir parchalanaman deydi, bularni gapiradigan gapidan yerlar yorilib tog'lar qulayman deydi. Insonlar aytdi, nega meni Robbim qiynab qo'ysa yaratgan deyapti, bir inson chiqib shunaqa savol beryapti. Robbim meni qiynab qo'ygan bo'lsa nima qildi, nima ko'rding qiynalib desa, shu ishidan ayrilibdi u bechora. Ishsiz qopti. Shuning uchun aytayaptiki, nega meni Robbim yaratgan, ishimdan ayrib meni qiynasa men deyapti. Jur'at qiling Alloh taologa. Yoki bir kishi chiqib ana ko'rdik, bir mashinasi yonib ketganligiga halol topgandim-u, nimaga yondi deyapti. Nimaga yondi? Haloldan topgan. Go'yoki yonmaslik kerak u. Yoki bir bolasi bo'lsa, nima gunohim bor deb bolamni olding deydi. Ko'pincha ayollar shunaqa sabrsizlik qilib qo'yadi. Endi bir misol atrofingizga hayvonlardan qarang, misolda bir hayvonni ko'rdingizmi, mana shunaqangi bir Allohga noshukr qilganligi kanut faqat shu yetgan ozgina musibatni sanab ne'matni unutganligini biror hayvonda. Mana berilayotgan mana shu mehnat qiladigan dunyoda hattoki shu mehnatkashligi misol qilinadigan eshakni qarang. Akrom aka bo'ldi, shu tayoqdan tagidan chiqmaydi, kaltak tagidan chiqmaydi. Nimani evaziga shuncha tayoq, yana mehnat, nimani evaziga? Egasi bergan bir bog' somoni, xolos, o'sha ovqat. Yoki boshqa hayvonlar mana. Mehnatni qilib insonga mana molni qarang.
bolasi bormi oladi, suti bormi sog'adi, oxiri so'yib yuboradi. So'yib yuboradi o'zini. Mukofot yo'q ularda bu dunyoda qiynalishligiga. Bolasini oladi ko'z o'ngida, o'ziniki qilib oladi, keyin buni tug'ilgandan olib shirin bo'ladi deb yuboradi bolasini. Sutini sog'ib oladi qo'ymasdan. O'zini esa semirtirib so'yib yuboradi, yuboradi. Hamma narsasidan foydalanadi. Biror tabiatda bir molni ko'rdingizmi-ki, shunaqa chiqib, nimaga menga bunday qilasizlar degan bir hayvon bormi? Yo'q. Inson faqat chiqib Robbiziga, nimaga meni bolamni olding deydi. Nimaga meni mashinamni olib qo'yding? Nimaga uyimni yonib ketdi deydi. Nimaga meni yaratding deyapti hattoki. Qanot mana shunaqaga non ko'rdik bu. Vazifasini bajaryapti hamma hayvon. Ayollar bir farzandini Alloh yo'liga berishga qiziqanadi. Bir farzandini ilm yo'liga berishga yuragi dosh bermaydi. Bir farzandini Alloh yo'liga jihodga berishga yuragi dosh bermaydi. Parvona kapalik bo'lib atrofida shuni o'lib qoladi shuni atrofida. Asli kim bergan shu farzandni senga? Mana zarbul masal qilaman, yana men misol uchun bir haqorat uchun deb tushunmanglar bu narsalarni. Bir misol tariqasida tushunish uchun aytamanki, tovuqni qarang, kuniga tuxum tug'adi, egasiga beradi. Nima qilgan egasi unga? Bir hovuch don bergan. Har kun tuxumini oladi. U tovuqqa ham tuxum tug'ish oson emas u. Insonligidan-da qiyin. Har kun egasi oladi tuxum. Biror og'iz meni nimaga tuxumimni olib qo'yasan demaydi. Ammo Alloh yo'lida chiqqan insonga berilgan mukofotlar bu nima bu? Hali bu dunyoda u hayvonlar hech qanday oxiratda tuproqqa aylanadi, yo'q bo'ladi, hech qanday mukofot yo'q. Alloh yo'lida bersa, Alloh yo'lida chiqsa bunga mukofotlarda Alloh va'da qilgan jannat. Arduha ka'ardis samai wal ard u'iddatil muttaqin. Kengligi osmon va yerchalik bo'lgan taqvo qilgan insonga tayyorlangan jannat oldida nahot inson bir narsa Alloh uchun kecha olmaydi. Hech bo'lmaganda sabr qilib tildi tiya olmaydi. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. Alloh aytdi Qur'onda mana taqvodorlarga va'da qilingan jannatni misolini. Misoli hali bu o'zi emas, misol. Misolni Alloh taolo aytadi. Fiha anharun min ma'in ghayri asinin. Hech ta'mi buzilmagan suvdan bo'lgan anhorlar deydi. وانهار من لبن لم يتغير طعمه تامو o'zgarmagan sutdan bo'lgan anhorlar deydi. وانهار من عسل مصفى sof asaldan bo'lgan anhorlar deydi jannatda. Shuni va'da qilyapti evaziga. Udkhulul jannata antum va azvajukum tuhbarun degan. Sizlar ham, ayollaring ham, juftlaring ham ne'mat ichiga jannatga kiringlar degan. Yutofu alayhim bi sihafin min fidd bin dahabin va akwab. Tilladan bo'lgan tovoqlarda ovqat olib kelinadigan qanaqangi bir mukofot dunyoda bor bunaqangi bir insonga? Tilladan bo'lgan tovoqlarda ovqat olib kelinadi va qadahlarda. Va fiha ma tashtahihi al-anfus, nafsiz nimani ishtaha qilsa bor dedi. Va talazzul ayun, ko'zingiz nimadan rohatlansa hammasi bor dedi. Va antum fiha xolidun, ya'ni abadiy dedi. Shuncha mukofot evaziga nahot bir hech mukofotsiz shuncha amalni qiladigan hayvonchalik bo'lmaydi deb Alloh otga qasam ichgan shuning uchun. Yoki jannatdagi ayol mana ayollar jannatda ayol kishiga beriladigan ne'matni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir misolini aytib qo'ydilar. Law anna imro'atan min ahli al-janna min nisa'i ahli al-janna. Hadisda aytiladi. Agar jannat ahli ayollaridan bir ayol. Oddiy bir ayol, hurayinlar emas, oddiy jannatdagi bir ayol. Ittolaat agar bu dunyoga bir nazar solganda edi. La adoat ma baynahum. Osmon va yer o'rtasi nurga to'lib ketardi deganlar. Bir nazar solsa, oddiy bir jannatdagi ayol, bu hali kamolatga yetgan ayollar emas. Imro'atan ayyi imro'a, har qanday bir ayol jannatdan bir dunyoga nazar solsa, La adoat ma baynahuma, osmon va yer o'rtasini yoritib turadi. Hadis Imom Buxoriyda kelgan.
وَلَمَلَأَتْ مَا بَيْنَهُمَا رِيحًا Osmon'un yer ortasını xushbo'ylikka to'ldirib yuboradi deganlar. Ayol kishiga agar dunyoda shu eng kerak, eng qiziqtiradigan narsa ayolning chiroyi bo'lsa, ziynati bo'lsa, mana ziynat, mana chiroy Alloh va'da qilyapti. وَلَنَصِيفُهَا أي خِمَارُهَا خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا Jannatdagi ayolning boshidagi bitta ro'moli dunyo va undagi barcha narsadan yaxshi deganlar. Mana jannat ahlining sifati, jannat ahlidagi ayolning sifati. Boshida jannatda ham ro'mol bor. Boshidagi ro'molini yechgan bo'lsa, jannatligini yechgan ayol. Bir ro'moli dunyo va undagi hamma narsadan yaxshi deganlar. Agar ayolga shu qiziq bo'lsa, mana ayolga yoki ayolga shu qasr uyda yashash kerakmi dunyoda? Yoki qimmatbaho bir mashinasi bo'lgan odamga yerga tegish kerakmi? Yoki nima qanaqa hayot kerak ayolga? Alloh taolo iymon keltirganlarga, ha nafaqat ayollar, balki erkaklarga ham misol qilib, shuning uchun Qur'onda Fir'avnning xotinini keltiradi. Nafaqat ayollarga bir o'rnak, balki erkaklarga ham degan. Daraballohu masalan lillazina amanu imra'atanu amanu imra'ati fir'aun. Iymon keltirganlarga Alloh Fir'avnning xotinini misol qiladi. Erkaklarga ham, ayollarga ham o'rnak shu ayol sizlarga degan. Nimaga aynan Fir'avnning xotinini? Fir'avn xotini tilla kumush, Fir'avnni bilamiz mana. Piramida ichida o'lganda o'ligiga tobutiga yashik-yashik tilla kumushlarni sop tashagan. Bu ularning xotinlari tilla kumushni ichida ko'milib yashar edi. Lekin Fir'avnning xotinini Alloh nega misol qilgan? Fir'avnning xotinini so'ragan narsasini qarang Alloh taolodan. O'rnak ayol u erkaklarga Fir'avnning xotinini so'ragan narsasini qarang. Robbi ey Robbim deb duo qilib Allohdan nimani so'ragan? Robbi binili indaka baytan fil janna. Ey Robbim, shu menga jannatda bir uy bino qilsang bo'ldi degan. Hech narsa kerak emas boshqa. Baytan nakra arab tilida ayyi bayt degani shu bitta uy bo'lsa bo'ldi meni, shu to'sib tursa, begonadan to'sib tursa bo'ldi meni. Baytan fil hatto jannatda ham. Endi dunyodagi uy solaman, qasr quraman deydigan ayolni qarang endi. Qanaqa jannat ahli ayolining sifati bo'ladi? Alloh misol qilyapti Fir'avnning xotinini. Robbi binira indaka baytan ayyi bayt degan fil jannat, jannatda uy bo'lsa bo'ldi menga. Wana jinni min fir'auna va amali shu fir'aundan qutulsam bo'ldi degan. Shuni amalidan qutulsam bo'ldi degan. Va bizning ummatda ham bor bunaqa ayollar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana hadis onamizga bergan bashoratni qarang. Ayol kishiga shu bir uni bir begonadan saqlaydigan uy bo'lsa bo'ldi degan narsani tushuntirish uchun aslida Alloh ojizmidiki fir'aunning xotiniga ham yoki Hadisha onamiz yoki Oysha onamizga jannatdagi baland-baland bir qasrlarda yoki bir jannatdagi ne'matlarda ularga Alloh taolo bir bashorat berib qo'yishdan ojizmidi? Yo'q. Oyatda biz aytdik, "Fiha matashtahi anfus." Nafsiz nimani ishtaha qilsa bor dedi. Ko'ziz nimadan quvnasa hammasi bor dedi. Lekin dunyo ayoliga bir sifatni tushuntirishda istaydiki, ayol kishiga nima kerak? Dunyodan nima kerak ayol kishiga? Hadicha onamizga Rasululloh bashorat bergan bashoratini qarang. Aslida ummat ichidagi eng komil ayol. Jabroil deganlar. Hadicha onamizga aytganlar. Senga jannatda bir uyni bashoratini berdi. Bir uy. Kattaroq narsa berilmaydimi desangiz? Chunki bu dunyoda o'zi unaqangi darajaga yetgan ayollarga bunaqangi hariga va'dalar ham aslida hojati yo'q. Ular chunki dunyoda o'zi yetib bo'lgan kamolotiga. Ular ishonchi komil Alloh zoyi qilmasligiga. Bir uy desangiz ham, bir tovuq katakdek joy desangiz ham amalini qilaveradi ular. Lekin amalni qilmaydigan odamga butun osmon va yer kengligichalik mana jannatni va'da qilsa ham, baribir shu dunyo ham ustida o'tiraveradi. Hadisiga bashorat beringlar deganlar, bir uy jannatda bir uy qurilishligini bashorat beringlar deganlar. Tamom. Dunyo ahli ayoli nimani istashligini o'rgatganlar xolos.
Şunun için hem Allah Teala insanga bir acep üslubida bir xitob qiladiki, ya ayyuhal insan deydi. Ey insan. Ya'ni şu tabaqada oddiy bir insan bo'lib yuraverishni istaydigan insan, bir yuqorilashni istamaydigan insan. Ma g'arraka bi robbikal karim. Shunday karamlik, sahih robbingdan seni nima aldab qo'yadi? Ma g'arrak? Nima aldayapti seni degan? Allazi xalaqaka fasawwaka fa'adalak. Yaratgan, go'zal qilgan, biz butun odam qilgan. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Shunday o'zi xohlagan suratda inson qilib yaratgan. Hayga odamlar nega meni shu bir yaratdi, bir bolamni olib qo'ysa deydigan yoki nega meni yaratdi, rizqimni tortib qo'ysa deydigan odam, ne'mat unga shu faqat qornimi? Ne'mat faqat bolami? Ne'mat faqat uymi? Alloh agarda daraxtdan daraxtga sakrab yurib, o'zini bitin tirib yeydigan maymun qilib yaratganda nima qilarding? Bu ne'mat emasmi? Yoki akramakumulloh, mana it qusib quskani yeb o'tiradi, shunaqangi maxluq qilganda nima qilarding? Yoki mana shu ertalabdan kechgacha tayoq yeb, yana mehnat qilib, shukronasiga ham tayoq yeydigan bir eshak qilib yaratganda nima qilarding? Yoki borini sog'ib, keyin semirtirib, so'yib olgan mol qilib yaratganda nima qilarding? Nahot inson qilib yaratganini o'zi insonga bir ne'mat emas. Ma g'arrak bi robbikal karim, shunaqa karamlik robbingga seni nima aldayapti degan. Endi shuning uchun aytdikki, biz Adiyat surasidagi mana shu oyat o'zi surani tushishligiga sabab, innal insana li robbihi lakanud. Inson robbisiga nisbatan nonko'r. Undan oldingi 5 oyat esa shuni insonga ta'kidlashlik uchun bir hayvon, otni bir misol qilingan xolos. Qasam ichib. Undan keyingi 5 oyat ham sura 11 oyatdan iborat. Shuning uchun aytayapmiz, o'rtada turgan mana shu 6-chi oyat innal insana robbilakum. Surani kendigi, shuni tushunsangiz surani tushunasiz. Bo'lmasam otni gapiribdi, eshakni gapiribdi deb yuraveradi odam tushunmaydi. Shuni ta'kidlash uchun avvalida 5 oyat keltirdi. Shuni ta'kidlash uchun uning oxirida yana 5 oyat keltiradi. Oyatning davomida aytadi, va innahu ala zalika lashahid. Ammo inson albatta o'zi shundoqligiga o'zi ham guvohlik beradi dedi. Mana aytib o'tiribmiz mana. Hamma shuni eshitsa to'g'ri deydi, boshini chayqab o'tiraveradi. Lekin nega amal qilmaydi? Alloh bir insonni shunday bir his tuyg'usini qo'zg'ab amalga undaydiki, mana bilding, o'zing guvohlik berasan shunaqaligingga, atrofdagi hamma hayvon qanchalik bir itoatlik, vafodorligiga guvohlik berasan. Va innahu ala zalik, inson o'zi shunaqaligiga ham guvohlik beradi, lekin nimaga amal qila olmaydi? Nimaga amal qilmaydi? Sabab keyingi oyatda aytadi, va innahu lihubbil khayri lashadi. Chunki u inson mol dunyo muhabbatiga juda qattiq muhabbat qo'ygan. Mana bu yechim bo'ladi. Muammo ana shunda bo'ladi. Va innahu lihubbil khayr, lihubbil mal degan mol muhabbatiga qattiq rujuq qo'ygan. Ana shu balo, mol dunyoga qiziqish insonning insoniyligini ham unutib qo'yadi. Hali u bandalik nari tursin. Qanchalik shu mol dunyoga muhabbat kuchaysa, ana shu uyim deydi, bolam deydi, joyim deydi, vatanim deydi, hamma narsani qurbon qilaveradi. Alloh nimaniki men uchun qurbon qildigan bo'lsa, u hamma narsani saqlash uchun Allohni qurbon qiladi. Inna Alloha ashtaro minal mu'minina anfusahum va amolahum degan bo'lsa, Alloh mu'minlardan mol dunyolari yu nafslarini sotib oldi o'zi uchun degan bo'lsa, u endi ana shu mol dunyosi uchun, nafsi uchun, bolasi uchun hamma Allohning buyrug'ini qurbon qiladi. Holbuki Allohga zarracha kerak emas edi bu nafsimiz ham, bolamiz ham, oilamiz ham. Bi anna lahumul janna degan. Nimaga Alloh sotib oladi bizga jannat shu? Va innahu lihubbil khayri lashadid. Muammo ana shunda, mol dunyo muhabbatiga inson qattiq rujuq qo'yishligida. Bu bugungi hozirgi ummatni orqaga tortishligiga ham sabab bo'lgan aynan shu masala bor. Men aynan mana shu mol Uhud jangini qarang. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'lib turib mag'lubiyat bo'lgan.
Sahaba ikromlar Abu Bakr Umarlar bo'lib turib mag'lubiyat bo'lgan. Nega? Chunki Alloh taolo aytadiki, mag'lubiyatni sababi qarang nimada? Minkum may yuridu dunyo va minkum may yuridu al-oxirah. Mag'lubiyat haqida Alloh taolo Qur'onda Uhuddagi mag'lubiyat sababini aytadiki, nimaga mag'lub bo'ldik desa, chunki sizlardan dunyoni istaganlar bor edi, oxiratni istaganlar. Hattoki oxiratni istaganlar bo'lishligi ham manfaat bermadi, chunki ichimizda minkum may yuridu dunyo, dunyoni istab turganlar bor edi. Endi butun ummat dunyoni istab tursa, qanaqa surat keladi? Erkak u ayol, yosh u qari, hamma dunyo parast bo'lib tursa, qanaqa surat keladi? Nimaga o'zi biz o'ylab ko'rishimiz kerak? Nimaga biz qochib yuribmiz shu yerlarda? Nimaga bu yerga kelib qoldik biz o'zi? Alloh uchunmi, din uchunmi? Endi bu muammoni yanada kattartirib, bu yerdan ham qochishligimizga sabab bo'lmaslik kerak dunyoni istab. Qayerda bo'lsak ham, din uchun chiqqan odamlar eshitadi bu gaplarni mana. Alloh aytayaptiki, bir mag'lubiyat, hatto ichimizda payg'ambar borligi ham keyin bizga foyda bermaydi, Uhudda mag'lubiyat keldi mana. Endi ichimizda Abu Bakr Umar bo'lsa ham bizga foyda bermaydi, Uhudda mag'lubiyat keldi, ichimizda bir dunyoni istab turgan odam bo'lsa. Minkum man yuridu dunyo va minkum man yuridu al-oxirah deyapti. Oxiratni istaganlar ham bor, to'g'ri, lekin bu foyda bermaydi. Ummat aksari o'zgarish kerak. Yaqul ibn Adam mali mali, Alloh taolo bir ajablanmaydi. Odam bolasi molim, molim deydi. Nima shu molingni yeysan? Akromakum Alloh chiqarasan. Kiyasan, chiritasan. Valaki min malika illa ma tasaddaqta fa amzayt degan. Shu topgan molingdan nima seniki bo'ladi? Sadaqa qilib oxiratga o'tkazib qo'yganing seniki bo'ladi. Sahobalar ojizmidi dunyo topishdan, qasrlar qurishdan? Yo'q. Sahobalar ojizmidi ulovlarda yurishdan? Yo'q. Sahobalar chiroyli kiyinib yurishdan ojizmidi? Yo'q. Lekin ular shu haqiqatni tushunib yetardi. Ana shu mol dunyoga muhabbat qo'yish bu insonni dunyoda ham dinida ham orqaga tortadi. Oddiy bir odam bo'lib yuraveradi, xolos. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin 10 yil, 20 yil o'tmasdan turib Fors imperiyasi qanday fath bo'lib mag'lub bo'ldi? Fors hozirgi kundagi bir Rusiyadagi qudratga ega davlat edi unda. Qanday Fors mag'lub bo'ldi? Sahobalar hujum qilib bordi Forsga. Mag'lubiyatni qarang, qanday Fors mag'lub bo'ldi? G'alabani qarang, qanday sahobalar g'olib bo'ldi? Sahobalar Rumga, Forsga hujum qilib bordi. Unda boshliq Rustam musulmonlar bilan bir kelishishga harakat qila boshladi. Bir urush janjal qilmasdan, to'polon qilmasdan nimanidir bir kelishsak bo'lsa kerak deb musulmonlarga aytdiki, odam jo'natinglar, gaplashamiz dedi. Sahobalar birinchi kun Rubi ibn Amirni jo'natishdi. Rustam Forsning podshohi o'zining tor aql bilan fikrlab, bugun biz Forsning qudratini ko'rsatib musulmonlarni yengamiz dedi. Tilladan bo'lgan taxt qurdirdi. Tilladan taxt yasattirdi. Tilla zargardan zarlangan uzun gilam to'shadi. Necha yuz metrga uzun gilam to'shadi. Ana shunaqa kutib olamiz musulmonlarni. Haligi laqillab og'zi ochilib dunyo matohiga aldanadigan musulmonlar bo'lsa, mana shu yerda mag'lubiyat boshlanadi. Bezalgan otliqlarni yuzlagan otliqlarni terib qo'ydi hammasini. Shu bugun bizda mag'lubiyatimiz, maqtab yuribdi bor kufr yurtlarini. Chiroyli chang yo'q ekan, gap yuqmagan ekan. Unaqa bunaqa degan gaplarni qilib yurgan odamlar shu mag'lubiyatimizning sababi bizdi. Mana kofir shu Rustam yaxshi bilgandi. Agar shunga aldansa, bu ummatdan yaxshilik chiqmaydi. Shu zargilamlarga aldansa, tilladan bo'lgan taxtga aldansa, bundan yaxshilik chiqmaydi. Tamom mag'lubiyat ularga degan. Rubi ibn Amir keldi. Haligi tilla zar bilan zarlangan gilamni ustiga otining oyog'i bilan otidan tushmasdan yurib bordi. Mana bizni dunyoga qilayotgan muomilamiz. Agar qodir bo'lsak, dunyo topolmaymizmi? Tilladan bo'lgan gilam ustiga oti bilan yurib bordi. Otidan tushib, oyog'ini ishqalab-ishqalab gilam ustiga yurdi. Qilichini qinidan chiqardi, qilichini dastasi yo'q edi. Qilichiga lattadan dasta bog'lab olgandi.
Fars fatih kılıç için borgen. Ayağını çıkarıp tilleden borgen gilemiz üstü yürü bordu. Rüstem bu haletti kurup bu adamdan yakışık çıkmaydı başka cönetilerdi. İkinci gün Said ibn Huzeyfe ibn Mihsan vardı. Adıdan hem düşmedi. Adıdan hem düşmesinden doğru yürüp barıp Rüstem'ni aldı ki tahtıge yetken de adıdan düşüp haliki gilemini yırtıp adını uşanga bağlap koydu. Mene dünya bizge kanaklarsa. Bundan hem yaxshilik chiqmasligini bildi. Yana boshqa bir inson jo'natinglar biz bu bilan kelisha olmayapmiz dedi. Sahobiy Miqdod ibn al-Aswad bordi. Miqdod ibn al-Aswad radhiyallohu an u ham to'g'ri borib Rustamni tilladan yasalgan taxtini bir turtib chetiga o'rniga o'tirib oldi. Mutlaka kurmasi ki ham aldı. Rüstem'le ham tilleden yasalgan tahtını ham. Oturup aldı üstüge. Bu tilleden bugün tahtki haresliği küçülmez. Lekin Müslümanlardı izzetini, kuvvetini kursatıp koyuşluk için. Farslı başlığı Rüstem'le bir türtüp tahtki oturup aldı. Mene şundan ki bu Fars imperiyası Müslümanlara karşı durulmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başarat birgen Fars mağlup buldu. Bunların hemen tırlı kümüşlerini tutalıp bana dünyasız ki kayırdan kirledi. Lekin elbette biz dünya için kıymemiz bu işlerde ham. Hemen tırlı kümüşlerini tutalıp Umar Razıallahu anh'ın oğluyla abar suç saçıp taşlan geldi. Umar Razıallahu anh bir çöp bilen kisranı bilek tırlı bilek üzüklerini çöp bilen sekin alıp bir jirkanch narsani ushlaganday qilib olib, qayerda Suroqat ibn Malik Rasululloh bashorat bergan Suroqaga Kisroning bilek uzuklarini berishimiz kerak degan. Mana Nusrat. Nahot hal ham biz mana shunaqangi innahu li hubbil khayri la shadid degan insonlar safidan chiqa olmasak. Nahot shu mol muhabbatiga shunchalik qattiq xariz bo'lsak. Agar biz şu mol muhabbetten çıkalmasak hemme okuyan Kur'an'ımız mı, ilim mi, tafsirimiz mi, hadisimiz mi hiç kayıtsı ilim hesaplanmaydı. Şunun için Allah Teala kingi ayette itaat afela ya'lam bilmeydi mi dedi. Karen demek agar dünya şunçelik hakirligini bilmegen adam olsa, min yıl okuyan olsa hem hiç kanı kirlimsiz adam olur. İlimge kirgen olsa şunu bilin birinci orunda bilişiz kire bugün neresi. Afela ya'lam şunu bilmeydi mi dedi Allah Teala. Afala ya'lamu iza bu'sira ma fil qubur. Bilmedi mi qabrdagi insonlar tirilgan holatda nima bo'lishligini? Ya'ni foyda beradimi bu? Xossatan biz oxir zamonda yashayapmiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Dajjal chiqishligida nima deganlar? Aksaru atba'ihi an-nisa deganlar. Eng ko'p Dajjalga ergashadiganlar ayollar degan. Nega? Chunki aldaydi mana shu dunyo bilan. Oddiy bir dunyodagi hozirgi fitnalarga agar inson dosh bera olmaydigan bo'lsa, bu dajjoldagi zibu zinat boshqa fitnalarga qanday dosh beradi? Hozirgi ayollar boshqa bir ayolda ko'rgan zibu zinat fitnasiga dosh bera olmayapti. Ya'ni unda bo'lsa bunda ham bo'lish kerak. Bu ayoldan qanday kutasiz dajjol fitnasidan omonda qolishini? Hali bu fitnalar, dünya fitnalar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem "La taqumu sa'a hatta yanhasirul furatu an jabalin min zahab." Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ettiler, kıyamet saati kavim bu meydir. Hatta ki hali furat daryası suyu kemeyip teygeden, tilleden bugün toh çıkardı digerler. Kim şunu işse bir dana hem amasın digerler. Nege? Çünkü fitne için çıkarılgen. Allah insonlarni imtihon qilish uchun chiqarilgan.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda bizni ogohlantirdilar: "Inna dunyo hulvatun hadira." Haqiqatda dunyo shunaqa, shirin va ko'rkam deganlar. Albatta insonni o'ziga jalb qiladi. Dunyoga qiziqmaydigan odam yo'q. Va o'z navbatida dunyo topish ham ma'lumot qilinayotganligi yo'q, lekin bunda musobaqalashish va Alloh yo'liga ishlatmaslik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Inna dunyo hulvatun hadira." Dunyo shirin, ko'rkam dunyo. Va innalloha mustahlifukum fi. Va hali Alloh sizlarni bu dunyoga xalifa qiladi deganlar. Hali Alloh sizlarni bu dunyoga boshliq qiladi, ya'ni sochib tashlaydi qo'l ostlaringa dunyoni. Beradi, bermaydi emas. Millionlagan pullar qo'l ostlaringa berib qo'yadi. Lekin nima qiladi? Fayanzura kayfa ta'malun. Qani nima qiladi deb qaraydi. Alloh beryaptikan menga deb aldanib yuravermang. Yib yotish uchun bermaydi Alloh taolo. Fayanzur qaraydi, qani nima qiladi? Beraman, sochib tashlaydi qo'l ostiga dunyoni. Qani yashaydimi shunda? Uy quradimi, joy quradimi? Nima qiladi? Kiyinadimi, yeydimi, ichadimi? Nima qiladi? Qaraydi, fayanzura kayfa ta'malun degan. Fattaqud dunya, dunyodan qo'rqinglar shuning uchun dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Bahrayndan bir uyum tuya-tuya mol dunyo, kumushlar, tillalar olib kelindi. Masjidga to'kildi. Hamma Rasulullohga mol kelibdi, tarqatilar ekan deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga bordi. Erta tongdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab bir jilmayib, Bahrayndan mol kelganini eshitdinglarmi dedilar. Ha deganda hech narsa demasdan bir jilmaydilar-da, haligi mol bu tuya-tuya tilla, oddiy mana pul emas bu, tilla. Shunga qaramadilar ham, shu o'tib ketdilar deydi. Shuna o'tib ketdilar, qaramadilar ham. Bomdodni o'qib bo'lib taqsimlashga o'tirdilar. Taqsimlab haligindan bir dirham, bir dinor ham qolmagandan keyin o'rnidan turdilar. O'zlariga bir dirham dinor olmadilar degan. Abbos radhiyallohu anhu keldi. Bu molni qanchalik ko'p bo'lganligini tasavvur qilishlik uchun mana shuni tushuning. Abbos radhiyallohu an, "Ya Rasululloh, menga va'da qilganingiz bor deb menga ham bering" dedi. Rasululloh o dedilar. Abbos xaltasini ochib soldi, hatto ko'tara olmay qoldi. Endi bu bir kishini olayotgan moli tilla kumushdan. Hatto ko'tara olmay qoldi. "Ya Rasululloh, Abbos endi Rasulullohdan amaksi haddi sig'ardi. Ya Rasululloh, ko'tarib yuboring orqamga" dedi. Rasululloh, "Ko'tarmayman" dedilar. "Ko'targaningcha o" dedilar. "Ochko'zlik qilma" dedilar. Amakilari bo'lmasam, lekin ko'targaningcha oldilar. Bir qop tilla. Abbos ozrog'ini to'kdi, yana ko'tarib ko'rdi, ko'tara olmadi. "Ya Rasululloh, yordam bering" dedi. "Yordam bermayman, ko'targaningcha oldilar." "Ha, birovga ayting, ko'tarib olsin" dedilar. "Yo'q" dedi. Abbos to'kib, ko'targanicha olib, yelkasiga otib, zo'rg'i qiynalib ketdilar dedi Abbos radhiyallohu anhu. Biz sahobalarni ayblamaymiz, ular qilgan mehnatni keyin yegan. Lekin nima bo'lganda ham dunyoga qiziqishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda ajablanib orqasidan qarab qoldilar degan. Nahot inson shu darajada dunyoga qiziqadi ya'ni. Nusrat zamon, bashorat berilgan nusrat zamonida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga Imom Mahdi zamonida bir xislatda aytganlar: "Yahsil mal hasyan va la yaduhu addan." Odamlarga molni shunday tarqatadiki, hovuchlab tarqatadi, sanab-sanab tarqatmaydi deganlar. Ya'ni mutlaqo dunyo nazarga kelmaydigan odam ekanligiga dalil o'kishini. Nima uchun mana shunda Alloh nusratni beradi? Dunyo sarqchaqaga ham arzimaydi uning nazrida. Odamlarga sochib-sochib beradi, qoplab deganlar. Tugab qoladi, kamayib qoladi degan narsadan qo'rqmaydi. Afala ya'lam, Alloh shuning uchun ajablanib bir istifhom bilan xitob qiladiki, bilmaydimi inson shularni? Ida bu'sira ma fil qubur, qabrdagi narsalar tiriltilsa nima foydasi bor bo'ladi? Insonlar qabrdan chiqqan kunda nima foydasi bor? Demak, mol dunyoga muhabbatni kamaytirmoqchi bo'lsangiz, oxiratni ko'proq eslang. Wa husila ma fis sudur, qalblardagi narsalar hosil qilingan kunni, odamlarning sirlari fosh bo'lgan kunni eslamaydimi odamlar degan? Husila ma fis sudur, qalblardagi narsalar hosil qilingan kun, boshqa bir oyatda Alloh taolo buni yawma tubla sarair deydi. Sirlar fosh bo'ladigan kun. Hech kim bu dunyoda o'zining ichidagi o'zi kimligini Alloh o'zidan boshqa hech kim bilmaydi.
Bu dünyada hemen aldı takvadorga o'xshab ko'rinishingiz mümkün. Hemen aldı da bir dünyaya beparvo insan dek. Ko'rinishingiz mümkün. Lekin o'zingizni kimligingizni sirizga qarang, ichingizga, qalbingizga qarang shunda bilib olasiz. Yawmatu bila sarair bu dünyada odamlar oldida taqvodorlik foyda bersa, lekin yawmatu bila sarair foyda bermaydi. Sirlar fosh bo'ladigan kunda foyda bermaydi. Rivoyatlarda keladi, Iso alayhissalom dunyoni ko'rdilar. İnsan sureti de. Ayol sureti de kurdular. Halbuki karı bir kekse bir ayol sureti de kurdular. Kullu azvajuki farakuk hamma ayolların, hamma irlerin senden acayip gitken bile yolu sen dediler. Dünyaya ayol sureti de kurup. Şimdi dünya etkendeki bel kulluhum qatalat. Hiç kim benden ajralmagan ben, hammasini o'ldirganman degan. Dünya mana shu narsa. Xuddiki mana o'zini erini o'ldirgan ayolga o'xshatganlar. Bal kulluhum qatal degan. Hammasini o'ldirganman. Yana takror aytamizki, maqsad dünyanı tarif kılıçlı girmez. Çünkü dünya kurup durpuz hazırlık günde bana hemen arasaki gerek, mablağ gerek, pul gerek hemen arasaki. Lekin bu mablağ, pul, dünya kulda bulsun, kalptemez. Çünkü Allah Teala dünyanın insanın kulda buluşunu malumatlı mı yaptı bir daha? Lihubbil, muhabbet diye. Muhabbet kayda bular, kulda bular mı? Kalpte bular. Kalpte bular. Dünya kalp fikirmezsin. Bu sizi çalgıtmasın. Yo'lga chiqqandagi g'oyadan, ibodatdan, oxiratdan chalg'itmasin. Wahussila ma fi sudur inna robbahum bihim yawma izil la khabir. Albatta robblari insonlarni o'sha kunda ulardan yaxshi bir xabardordir deydi. Dunyoda ham Alloh xabardor insonlardan. Lekin Alloh dunyoda xabardor bo'lib qo'yadi, xolos, jazo bermaydi. Ammo oxiratdagi xabardorlik esa jazoga bog'langan xabardorlik. Jazolab xabar beradi. Xossatan bugungi kunga o'xshagan odamlarni, musulmonlarni parokandalik holatining sababini ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo deganlar. Odamlar qarang, mana dünyanın uyağından bir yaka kaçadı, bir yaka kaçadı. Bir aldığın zamanlardaki kuşmancı kabileden farkımız kalmadı az Müslümanlar. Ne geçin akı? Muammanı içinden çıkıp yine şu muammaya girişge hareket kıladı çünkü. Dünya içinden çıkıp yine şu dünyaya hareket kıladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetlediler. El hadis fihi makal ve kellahu şevahid ve ma'nahu sahih. Hadiste dediler ki yushiku an tatada'a aleykumul umam kema tatada'al akalatu ala qas'atiha. Yakında bütün ümmetler dünyadaki hemme Rus var mı, İngilizce var mı, hemme millet tatada'a aleykum, sizler de üstlerinde birbirlerinden çakırışadı, hemme taleydi. Huddaki kuzgunlar halbuki tağa uzun birbirinden çakırgendik. Hayvonlar, o'leksa xur hayvonlar, ko'rasizki, qushlar bir narsa o'lib yotsa, to'rt tomondan qurshab g'ajlab yotishadi hali. Mana yerda bir o'lib yotgan narsa bor ekan, yib qolaylik ana shundan deydi. Yaqinda ana shunaqa bo'ladi deganlar. Bir o'leksaning ustiga bir yovvoyi qushlar, yirtqichlar jamlangandek butun dunyo ustlaringa jamlanadi. Mana ko'rib turibmiz hozirgi kunda biz. Hoq bu dinim uchun deb yurgan odam bo'lsin, dunyoyim uchun deb yurgan odam bo'lsin, ustidan shu butun dunyo jamlanib yeb yotibdi. Dunyosini ham yeydi, dinini ham yeydi. Ishlaydi, ishlaydi, olib qo'yadi pulini. Bermaydi pulini. Mana bu butun dunyo ustiga jamlangan. Na dunyoda baraka topgan, na oxiratda baraka topgan. Sahobalar so'raydi: "Ya Rasululloh, ana aqilla anahnu aqillatin minhu ya Rasululloh, nahnu yawma izin." Biz o'sha kunda kam bo'lganligimiz sababidanmi yo Rasululloh deydi.
Yani nima biz bir odam hisobiga qo'shilmaydigan odam bir 4-5 odamgina bo'lib qolamiz, biki butun dunyoga qarshi tura olmaymiz. Yo'q dedilar. Bal antum kazi ko'p bo'lasizlar. 1.5 milliard musulmon deb gapiriladi. Qog'ozda. 1.5 milliard. Yahudlarni sanasangiz milliondan oshmaydi, lekin butun dunyoni egallab olgan. Milliondan oshmaydi yahudlar, butun dunyoni egallab olgan. Musulmonlar 1.5 milliardmiz deydi. Dunyoni 6dan 1imiz deydi. Bal antum kazir deganlar ko'psizlar. Lekin g'usa ka g'usa issayl. Lekin suvni ustidagi ko'pikdan farqlaying bo'lmaydi degan. Haliki ko'pikka qarasangiz suvni ustida ko'pirib turadi. Odamlar ham ancha o dinim deydi. Boshqa deydi, ko'piradi. Hech vaqo yo'q ichida. Hech qalbda iymon, taqvo, oxiratga harakat, dunyoga bo'lgan bir yuz o'girish degan narsa yo'q. G'usa, sayl dengizi bir ustidagi ko'pikdek. Puf desa uchib ketadigan ko'pikdek. Mutlaqo qadr qiymatsiz. Shuning uchun o'lik ummat ustida kelib mana hamma quzg'unlar yeydi. Harakat qilmaydi u, qimirlamaydi, yotaveradi. G'usa is-sayl. Wa la yanzi'anna Allohu al-mahabata min qulubi a'daikum. Buning sababi deganlar, Alloh dushmanlaring qalblaridan sizlarga bo'lgan qo'rqinchni olib qo'yadi. Hech bizdan hayqmaydi. Hamma dunyoda shunaqa. Hatto mana shu yerda ham masalan. Ko'chaga chiqing. Yosh bola ham soqolli odamning ustidan kira oladi, hech qo'rqmaydi. Lekin besoqol bir kasimshim kiygan odamning ustidan kira olmaydi, qo'rqib turadi. Yosh bola ham bir soqollik odam ustidan kula oladi. Yoki bir hijoblik ayol ustidan kula oladi. Wa la yanzi'anna Alloh min qulubi a'daikum al-mahabata degan. Alloh dushmanlar qalbidan sizlarga bo'lgan haybatni olib qo'yadi. Ya'ni qo'rqmay qo'yadi musulmonlardan. Nimaga qo'rqmay qo'yadi? Qurolimiz yo'qligi uchunmi? Yo'q. Pulimiz yo'qligi uchunmi? Yo'q. Ham musulmonlar, millioner musulmonlar bor. وَلَا يُلْقِيَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهَنَ Kalplerine vahen saladı. Şunun için deyirler. Onların kalbide, kafirlerin kalbide Müslümanlara bugün haybet getirip korkmaya koyuşluğunun sebebi çünkü Müslümanların kalbine vahen çıkıyor. قَلُوا وَمَا الْوَهَنَ Vahen nemesi ya Resulallah? Dünyanın yakıştırış ve ulusu haklamaz değil. Dünya muhabbet. Demak, agar qalbga shu dunyo muhabbat keladigan bo'lsa, bilaveringki, dushman sizdan qo'rqmaydi. Agar bu butun musulmonlarning boshiga tushgan bir baloga aylansa, endi butun musulmonlarning yaxshisi yu yomonidan dushman qo'rqmay qo'yadi. Bu dunyo va karohiyatul maut, o'limni yomon ko'rish. Nima qilib bo'lsa ham shu yashasam deydi. Firro min ash-sharaf yatba'uka ash-sharaf wahras 'ala al-maut tuhab lak al-hayat. Yashamoqchimisiz? Vahros alal maut tuhab lakal hayot. O'limga haris bo'lib yashang, hayot sizga beriladi. O'lmaysiz, ajal yetmaguncha. Sharafni istaysizmi? Firro min sharaf, qoching sharafdan. Sherdan qochgandek qoching sharafli odam bo'lishdan. Yatba'uka sharaf, orqangizdan sharaf o'zi ergashib yuradi. Ammo sharafni istab kelsangiz dunyoni istab kelsangiz, oddiy odamdan farqingiz yo'q. Bu borada hech qachon kofirga yetolmaysiz. Qachon bo'lsa keyin undan qolgan narsanigina ishlatib yurasiz. Hozirgi kundagi odamlarning holati shu musulmonlar. Hamma narsa kofirlarda chiqib, ular ishlatib, uni hamma narsasini eskirtirib bo'lgandan keyin musulmon davlatlarga keyin eksport qilinadi, sotiladi. Chunki odamlar o'zini istayaptida. Dunyoni istaydi. Mana hadisda ham ko'rib turibmizki, dunyo qo'lingizda bo'lishligi ma'lumot qilingani yo'q. Yul qofi qulubikumul wahan deydi. Qalblaringa tashlanadi. Qalb. Insonning qalbida shunga harislik, muhabbat. Chunki agar qalbga shu muhabbat kirsa, inson iloji yo'q, bu chiroylik yashashni istamasdan tura olmaydi keyin. Yaxshi uy joy
chiroyli kiyim kechak deydi, yaxshi yeb ichish, hamma narsa shuni ortidan kelib chiqadi. Bu darajaga yetish albatta oson emas. Xususan Alloh insonga bergan sari inson dunyo muhabbatiga qalbidan chiqarib turishligi bu oson narsa emas, bu to'g'ri. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Ista'in billah va la ta'yas." Allohdan yordam so'ra, hech ojizlik qilma deganlar. "Fain asabaka shay" فلا تقل لو اني فعلت كذا لكان كذا ولكن قل قدر الله ما شاء فعل iloji boricha imkon qadar haris bo'linadi. Agar shundan keyin ham insonga goh-gohida endi dunyoga bir qiziqish paydo bo'lib tursa, bu endi qadarulloh va ma sha fa'al. Lekin inson dunyoga mutlaq rujuv qo'yib olishligi mana shu oyatda Alloh aytgandek innahu li hubbil khayr la shadid, qattiq dunyoga muhabbat qo'yganlik sifatiga kirib qoladi. أقول قولي هذا استغفر الله ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك